Hey, kelin, bugun dugonalarim keladi mehmonga, kelin ko'rgani. Подводить qilib qo'ymang, sizni rosa maqtaganman. Stolni qimmat-qimmat mahsulotlar bilan yasating. Ana yangi olib kelgan soklaringizni qo'ying. Dugonalarim ichidan kiyib bo'lsin deyman-da, hammasi gapirsin menikiga kelganini. Stolimni dahshatligini ko'rib qo'ysin. Bo'ldi, oyijon, hammasi zo'r bo'ladi, xavotir olmang. Taqillat qani? Shahlo, biz keldik. Bildik, kirlaring. Ha, onglar qani? Olyapmiz. Kelin, ichishga bir narsa olib kelingda. Xo'p bo'ladi, oyijon. Xush kelibsizlar. Nima bu? Oyijon, endi o'rtoqlarim zamonaviy yangicha ayollar deganingizga choy ham olib kiramanmi deb tabiiy mevalardan siqib chiqarilgan sokni olib kirdim. Hozir choy o'rniga sok ichish модный. Shunaqami? Dugonalar, olinglar sokdan. Meni kelinim shunaqada zamonaviy. Boring, endi pishirgan ovqatlaringizni olib keling. Oyijon, sizlarni qomatiga qarab yuradigan ayollar deganlari uchun sizlarni dietada deb o'yladim. Yog'li, og'ir ovqatlar yemaysizlar deb o'ylab, sizlarga легкий va shunaqa зеленый salat qildim. To'ppa to'g'ri aytibdilar. Yana sok quyib beraymi? Bemalol ichaveringlar. Tarkibida shakar yo'q bo'lgani uchun qomatinglar umuman buzmaydi. Ha, shu, shu, kelinim молодец da, meni o'ylaydi. Har kun shunaqa salatlar yeymiz, umuman ximikatlar yemaymiz. Voy kelin, nima qilyapsiz? Hozir urib yuboraman sizni. Bu xotinlar salat nimaligini bilmaydi. Bular go'shtni yeb, ketida yog'ni ichadigan xotinlar. Salat qilib keldingiz, asabimga tegib. Ana 10 ta qo'y so'yib qozon kabob qildingiz-ku, o'shandan olib keling. Oyijon, sizlarga свежий. O, ana, ana, yashang, qo'ying qani, xijolat bo'lmang, boplabsiz. Endi biz hozir yog'li yog'li ovqatlar yedikda, bu hazm bo'lsin deb olib keldingizmi buni? Yashang, bizni kelin shunday. Meva, зелень salatlar bilan mehmon kutadi. Yaqinda uch mahal suv ichmasak bo'ldi, a? Sok deyin, oyijon, sok bu. Hozir. Gapga kelib ham och ketamiz. Shunaqasi ham bo'lar ekan, man To'g'ri yuring. aytasan, pastga bular.